O'rtoqlar, xayrli kech. Man shokdaman. Man shunaqa shokda kirdim hozir uyga. Manga hozir qo'ng'iroq bo'ldi. Ishdan qaytayotsam, manga telefon qilyapti. Bitta laboratoriya, Toshkentdagi eng kuchli laboratoriya. Ya'ni qon tahlillari, ya'ni qon analizlari topshiriladigan laboratoriyadan. "Nodira opa, hamkorlik qilaylik. Sizga shunaqa taklif bilan chiqyapmiz. Siz patsientlaringizni bizga yuborasiz analizlarga, biz sizga konvertda sizni ulushingizni jo'natamiz", deydi. To'g'risi, tushunmadim. Endi oldinlar bo'lgan qanaqadir bunaqa takliflar, lekin endi серьезный qanaqadir e'tibor bermaganman. Yo'q, man ishlamayman, unaqa odam jo'natmayman. Hamma o'zi topib, o'zi boradi, vrachlari o'zi etadi, doktorlari. Bizada unaqa qon tahlillari judayam muhim emas, deb qaytarardim. Tushunmadim sizni, nimaga manda kosmetologiyada unaqa kerak emas dedim. "Yo'q, sizni patsientlaringiz judayam ko'p. Sizga ishonishadi patsientlaringiz", deydi. "Yuboring, mana shu narsa kerak sizga, laboratoriya analizlari, то есть tahlillari, qon tahlillari, mana shu biz sizga списка beramiz", deydi. "Shu списка bo'yicha analizga kelishadi. Masalan, минимальный 2 millionga analiz yozib berishingiz kerak", deydi. "2 milliondan", deydi, "500 mingi sizga konvertda qaytib boradi", deydi. Man shokdaman, shokdaman, qizlar. Qanaqa qilib odamlarni, во первых, aldash mumkin, во вторых, nimaga bu narsadan man доля ko'rishim kerak? Nimaga man, значит, u insonni pulini, u bechora qonini tekshirishga boradigan pulini, to'laydigan pulini manga berishi kerak? Ужас, to'g'risi, juda xafa bo'ldim, juda xafa bo'ldim. Ilohim, biza bilan 100tacha kosmetolog, 100ga yaqin kosmetolog hamkorlik qiladi, deyaptilar. Hurmatli kosmetologlar, hurmatli hamkasblarim, to'xtatinglar. Mana shu firmalar bilan shartnoma asosida ishlashi, laboratoriyalar bilan, dori kompaniyalar bilan ishlashi, ularni arzimagan bonusi uchun sizlar mana shunaqa ishlab, Ollohdan keladigan rizqinglarni kesib qo'yyapsizlar, xalqni aldayapsizlar. Odamlar qancha qiynalib bu analizlarga boradi. Kasal odam, тем более dardi bor odamni dardidan foydalanib pul ishlashi man eng bir pastkashlik deb hisoblayman, eng, nima deydi, tubanlik deb hisoblayman. Xafa bo'lib ketdim, urushib tashladim to'g'risi. Aytdim: "Mayli", dedim, "siz xo'jayiningizlarni buyrug'ini bajarayotgandirsiz, lekin sizni onangiz tushib qolsachi shunaqa holatga, opa singlingiz, yaqinlaringiz doktorga borsada, doktorni shartnomasi bo'lsa qaysidir laboratoriya bilan, jo'natib yuborsa, majburlab kerak emas analizlarni ham yozib yozib jo'natib yuborsa, shundan sizni o'sha yaqiningizni puli o'sha doktorga boradi, yuqadimi u? Bu hozir qilayotgan ishingiz noto'g'ri, qayting bu narsadan", deb rosa gapirdim. To'g'risi, xafa bo'ldim, dilim og'ridi rosa. Masalan, man butun insoniyatni qutqarib qololmasman yoki bu bittagina bu videom bilan bu narsadan hammani qaytarolmasman, но hamma bitta inson, bitta хотя бы vrach, bitta mutaxassis shu narsadan qaytganni o'zi ham, man o'ylaymanki, hozir qancha ayollarni bundan saqlab qolamiz. Va niyat qilamanki, bunaqa ishlaydiganlar kamaysin, bunaqa ishlaydiganlar kamaysin. Dori yozib berasizlar bonus uchun. Bitta shunaqa ko'rganman, "Qanchadir dori sotsangiz", deydi, "bitta Tefal choynak beramiz", deydi, "Qanchadir dori sotsangiz, bitta микроволновка beramiz", deydi. Voy, o'sha narsani olish uchun ba'zan poliklinikalarda, ba'zan klinikalarda vrachlar, vrach mana shunaqa ishlar qilishyapti aytishinglar mumkin. Oylik kam, sizga gapirish oson. Bu yoqda oylik kam, pul topish kerakku, дополнительный qo'shimcha daromad bo'lishi kerakku, vrachda ham arzimagan pulga ishlab o'tiribmizku, deyishinglar mumkin. Lekin bu yo'l bilan emas, o'rtoqlar. Agar yaxshi niyat qilib, o'z ustinglarda ishlab, salgina harakat qilsanglar, manimcha, pul topishni boshqa yo'llari ham bor, to'g'ri va halol yo'llari ham bor. Iltimos, bunaqa narsalarni to'xtataylik. O'zbek o'zbekka aldayapti, kiydiryapti, o'zbek o'zbekka kiydiryapti. Judayam achinarli holat, judayam. Dorilarni ba'zan aptekalarni aytishadi doktorlar, "Mana shu aptekadan olasiz faqat, boshqa aptekadan olmang", deb anu qog'ozlari bilan yuborishadi, chunki o'sha aptekadan доля keladi. Iltimos, давайте bunaqa ishlar qilmasdan, Allohdan so'raymiz. Yaxshi, to'g'ri ishlashga, halol ishlashga harakat qilgan insonni har doim barakasini beradi Allohim. Ishoninglar, asla o'zinglarni barakanglarni o'sha birovga, bandasiga bog'lab qo'yyapsizlar. Bandadan emas hech qachon baraka, Allohdan. Ishoninglar. Xafa bo'lib ketdim. Mayli, dunyoni qutqarib qololmasman, mayli, man o'zimni герой day ko'rsata olmasman, герой ham bo'lishmas niyatim, lekin ozgina bo'lsada mana shundan qaytara olsam kimnidir, mayli beshta vrach, mayli 10ta vrach, mayli 20ta vrach, shu narsadan qaytara olsam, hamma savob bo'ladi, hamma nechtadir odamlarni puli tejaladi va dardi yanayam og'irlashmaydi. Hammaga shifo tilayman, shifo Ollohdan bo'lsin, ilohim. Sog' bo'linglar.